Assalamu alaikum. Kim ekan? Go'sh nimaniki? Ko'rib turibdi mana qo'y go'shtiyu. Qo'chqornikimi? Ha. Qo'chqor. Qora qo'chqormi? Ha, qora qo'chqor. 500 so'mlik bering. Yis. Hey, to'xtab tur. Qarachi, u yoqdan hech kim yo'qmi? Yo, hech kim yo. Unda mana shundan bitta tishlab ketaver. Aka, boya kelishda suv ichgandim. 200 so'm pulim qopti. 200 so'mlik go'sht bering. 200 so'm? Ma, unda shundan bitta o'qib qo'y.